mening ismim javed men talabaman va meni sizga savolim bor muqaddas qur'onning bir oyatida inson nutfadan yaratilgan deyiladi buni esa zamonaviy ilm fan ham tasdiqladi va boshqa bir oyatda esa inson tuproqdan yaratilgan deyiladi endi muqaddas qur'on bu bilan ikki bir biriga zid oyatlar haqida bayon qilmayaptimi yoki zamonaviy ilm fan ham buni tasdiqlaydimi demak do'stimizning savollari quyidagicha muqaddas qur'onning bir oyatida inson nutfadan yaratilgan deyiladi va buni zamonaviy ilm fan ham tasdiqlagan boshqa bir oyatda esa inson tuproqdan yaratilgan deyiladi va inson tuproqdan yaratilganini ilmiy isbotlab bera olasizmi va bular bir biriga zid oyatlar emasmi bir oyatda nutfadan boshqa bir oyatda esa tuproqdan yaratilgan deyiladi ma'ruzamda aytib o'tganimdek qur'oni karimning xiyama surasining 37-dan 39 oyatlarida inson nutfadan yaratilgani aytiladi va bu ilm fan orqali isbotlangan muqaddas qur'on ya'na inson yaralishi haqida hat surasining 5 oyatida biz insonni tuproqdan yaratdik deyiladi bugungi ilm fan inson tanasining barcha elementlari kamroq yoki ko'proq miqdorda tuproqda mavjudligini aytadi bu bayonot esa inson tuproqdan yaratilganiga isbot bo'ladi inson tanasi nimalardan tashkil topgan bo'lsa bularning barchasi kamroq yoki ko'proq miqdorda tuproqda mavjud endi savolning ikkinchi qismi bir oyatda inson nutfadan boshqa bir oyatda esa tuproqdan yaratilgan deyiladi bular esa bir biriga zid oyatlar emasmi bir biriga zidlik bu ikki bayonot bir biriga qarama qarshi kelsagina zid deb aytiladi qur'on inson faqatgina nutfadan yoki tuproqdan yaratilgan deb aytmaydi yana qur'on furqon surasining 54 oyatida inson suvdan yaratilgan deyiladi endi siz uchta bir biriga qarama qarshi oyatlar emasmi deyishingiz mumkin ammo ilm fan inson nutfadan, tuproqdan va yana albatta suvdan yaratilganini ham isbotladi misol tariqasida endi men sizga aytsam birinchi bayonatimda menga bir piyola choy damlash uchun menga suv kerak bo'ladi deb aytsam ikkinchi bayonatimda esa bir piyola choy damlash uchun menga quruq choy kerak bo'ladi deb aytsam bu ikki bayonatim bir biriga zid emas ikkalasi ham menga bir piyola choy damlash uchun kerak agar men shirin choy ichmoqchi bo'lsam choyimga shakar qo'shaman endi agar men sutli choy ichmoqchi bo'lsam choyimga suvdan biroz kamroq sutdan ko'proq qo'shaman endi xuddi shuningdek inson yaratilishi haqidagi qur'on oyatlarida bir biriga zidlik yo'q inson nutfadan tuproqdan va suvdan yaratilganligi haqidagi bayonotlar esa aslida bir ma'noda uning tariflari tarifi nima endi desa ega haqida bir biriga zid bo'lmagan ikki yoki undan ortiq narsalarni so'zlashdir misol uchun men bu insonni rostgo'y mehribon va aqlli desam bu esa uning ta'rifi men uni ta'riflayapman lekin men bu inson doimo yolg'on gapiradi va rostgo'y inson deb aytsam bu esa bir biriga tur. sababi bular bir biriga zid kelmoqdi. ammo ikki bayonot bir biriga zid kelmasa bu yuqorida aytganimizdek bir ma'noda uning ta'riflari bo'ladi umid qilaman savolingizga javob berdim